Xo'p, bolalar. Hello bolalar, sizlar bilan Abdumidi Abbosbek. Xo'p bolalar, bugun sizlar bilan biz Minecraftda modlarni tekshirib ko'ramiz. Ha, aytgancha, bu zo'r modlar bolalar. Video boshlanishidan oldin like bilan obunani bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Ha bolalar, bizlarning yangi YouTube kanalimiz bilan tanishib olinglar va buni 1Kdan oshirishga Antoyluz shukur qilamiz bolalar. Ketdi. Qora eshaksizlar. Xo'sh, короче, bolalar, mana biza Minecraftdan chiqib qaytadan kirdik bolalar. Mana birinchi modchamiz, mana skinchamiz bolalar. Zo'r, onasi nemasin. Qora eshakda bu, qora eshak. Hop, bolalar. Короче, biz bugun bu, короче, birinchi videomiz, shuning uchun qaysi moddan qilamiz? Mana shu Bugatti menga yoqyapti-da, negadir. Men bilmayman. Shuning uchun birinchi modimiz кровать bo'lib qolsin. Кровать. Bolalar, faqat bittadan mod o'rnatamiz. Shuni unutmanglar bolalar. Keyin bir mana qilamiz, ishlatamiz, nimadir qilamiz, короче. Bolalar, bu video kam bo'lishi mumkin. Nega deganda, bola, nega deganda, xo'sh, nega deganda shuda, bu modlar kam. Lekin men modlar tortaman bolalar. Sizlar like bilan obunani bosib qo'yinglar, onasini yemsin. Xo'p, videoni to'xtatib turdim va men kirdim. Xo'sh, bolalar, birinchi qiladigan ishim, xo'p, короче, birinchi qiladiganim modni ko'rish albatta bolalar, boshqa nimalar bo'ladi. Albatta bu yerda yotoqlar o'zgarganda, menga sariq yotoq yoqadi. Shuning uchun kiyimimga mosda bolalar, kiyimimga. Xo'sh, men buni mana shu yerga qo'yaman. Bolalar, tayyormisizlar? Suvni oldi qiling, suvni oldi, suvda bolalar. Suvda qaranglar. 1 2 3 Wow! Gap yo'q bu modga mana, lekin zo'r ishlangan bolalar. Mana ikkinchi кровать ham qo'yamiz. Ikkinchi кровать ham zo'r ishlangan bolalar. Laykni, obunani bosinglar. Bunaqa modlar faqatgina Play Marketda bor bolalar. Hamda esa bu Minecraft eng zo'ri bolalar. Yangi versiya chiqqan-da shunga. Xo'p, бля, qora eshak. Voy, тупой, san suvda cho'milma. Kasal bo'lasan-da, shuning uchun. Ay bola, bo'pti. Hozir kechqurun tushiraman, uxlab ko'raman. Xo'pmi? Hozir kechqurun tushiramiz. O'zim tushira olaman bolalar. Nima qilaman? Ter to'kib нахуй menga quyosh tushirib yotibman men тупой ga o'xshab. Menga похуй. Mana kunduz bo'lib mana bolalar. Zo'r grafikasi ham zo'rda bolalar. Ikkita mod o'rnatib qo'yaman. Keyin hozir men uxlab olay-da. Keyin anaqasini ko'rsataman. Grafikaga o'xshab uxlasamda, oyda qaranglar bolalar. Oyga uchsam nimani ko'raman? Birinchi bu qora cho'chqani ko'raman. Mana yaltirib masalan 1 2 3 mazza qilib uxlayman. Hop, mana uxladim. Uyg'ondim mana bolalar zo'r. Короче, mazza qilib uxladim. Bu yotoq zo'rdan zo'r. Man nima demoqchi edim? Xit uyga kirib PUBG coachingni berdi. Xo'p, bolalar, men nimadan afsuslanaman bilasizlarmi? Men nimadan afsuslanaman? Bilasizlarmi, men nimadan afsuslanaman bolalar? Chunki mani 859 mingta obunachim bir kunda tugadi. Sizlar qanchalik chidamsizlar bolalar? Shuning uchun iltimos sizlardan mana shu videoga like bilan obunani bosinglar. To'g'ri bitta bolalar, to'g'rimi? Yabanat. Bolalar, like bilan подписка ni bosib qo'yinglar. Sizlar uchun jonim fido. Obunani bosinglar. Bo'lmasam o'zimni qora eshakka to'qib berayman. Bolalar, yo sariq futbolkani bolalar. Ay, блядь, котёл. Ha, jalot. Bosmang, qarab o'tirma, qarab. Кровать, короче, buzib tashlaymiz, bizga нахуй ham kerak emas. Men hozir nima qilmoqchi edim? Man suvga tushmoqchi edim. Ha, mazza qilib cho'milib chiqdim. Hech yo'q. Ey, yo'qoling nariyoqqa. Блин, заебал qilib ey. Sevgidan kuygan skalyat. Hani sevgidan kuygan o'rgamchik. Ha, bu sevgidan kuymagan baliq. Avval bir eshak bo'qidan chiqqanmi deyman, пидарас lar. Ozgina cho'milamiz, cho'milamiz bolalar. Cho'milib mazza qilaveramiz. Zanglagan temir topdim, bir bala topdim. Kulavermaydi, заебали. Videoyimni buzyapti ukalimlar, ukamlar, ha, ukamlar. Bolalar, like bilan подписка bosib qo'yinglar. Biza undan narigi modga o'tamiz bolalar. Ketdik. Xo'p, короче, men chiqib oldim bir mallab. Uncha emas. Bu modni olib tashlaymiz bolalar. Mana tuslari, modlari bolalar. Bolalar, zo'r, zo'r. Bu temir odamniki ishlamaydi, bu ishlatish bilmayman. Buni ham ishlatish bilmayman. Venomni ham ishlatish bilmayman. U suv ostiga emas. PUBGdagi mashinalar qo'yib beradi. Nahvi qo'yardim hozir. PUBGdagi mashinalar ko'rmoqchimisizlar, bolalar? Unda like bilan obuna bosib qo'yinglar. Tamishal mafiya, buni unutmanglar. Tushundinglarmi? Hop. Unda ketdik. Bu modni sinab ko'ramiz. Go. Kirishi 1 soat oldi. Kirdi. Ana bolalar, ko'ryapsizlar, kirdi. Kravat endi ishlamaydi. Qaranglar. Bu mod olib tashlandi. Ana мусор kravatga aylanib qoldi. Do'stlar, hozir man PUBG modini tekshirib ko'ramiz. Bolalar, like bilan obuna bosinglar. Qanaqasiga uchib ketamiz ekan. Shaldirab aravalar ham chiqadi, bolalar. Dangalda. Xuyimga chiqmadimi hozir? Mod qo'shdimmi? Juda qo'shmagan ekanman-da. Qanaqa мусор tuxumlar ular. To'xtanglar, nosozlik. Pip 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 pip. Hech yo'q. Shu mod o'rniga aylanib kelamiz. Блядь, yo'q, qo'ydi, po'qnam bo'lgan. Nima bu? Deb qo'ysamda, bola. Unchalik so'kinarli video emas, lekin kulgili video, onasini emasin. Kulganlarni eshitamiz. Bola, kulganlar eshitamiz. Deb qo'ysam qanday tushunasizlar? Men uncha tushunmadim. Uy, alta go'zalni turibdi, lekin undan go'zal turibdi pastda. Qaranglar, obuna bossalaring, men mana shu o'zim tashiyman. Qani ketdi. Instagram kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar, bolalar. Ketdi. Uy! Ha, putga tushdim, palakat oldim. Nima bu? Mening mamamni teshigimi? Degan savol katta qiziqtiryapti. Mani qo'shni xolamnikimi yoki bu? Voy, danga qo'shni xolamniki. Voy, zombilar qaranglar. Qiyshiq kalla yo'qolay. Voy, бля, eshak. Creeper. Hammaga tekin olmaydi ekan. Men jonli emasman. Yurak istaman. Craftingman, ko'rasizlarmi? Sevgidan kuygan chebori. Yuraverman, ya, блядь. Qo'rqityapman. Yo'q, o, yashil po'k. Нахуй qilyapsizlar? Voy, jalab. Ukalar ham shunaqa bo'ladi-da. Like bos, короче. Kotim issiq bo'ldi. Xuynaki bilan. Uy! Teshikdan chiqyapmiz. Birinchi marta. Lekin bu yoqda suv ham oqib ketdi. Kommentga yozinglar, bu nima? Va. Uraveraman. Va. Ching chang ching, mana sevgidan kuygani. Boymisiz, aka? Boymisiz shunchalik? Bir tanga ber нахуй. Menga похуй, ukamlar ovoz ketib qoldi. Yaxshiroq stream bo'ladida lekin. Zanglagan temir ku, temir, ey bola. Baqta zaybal bo'ldi, zerikib ketdim, bola. Sizlar hammi sevgidan kuygan xo'roz. Bu xo'rozni pishirishimni tovush turibdi. Tamishaldi mafiya. Bola, like bosinglar. Keyingi modga chiqishidan oldin bitta rasm chizib o'tiramiz, bola. Tangilda u chiqib bo'pti. Hozir bitta rasm chizay. Yoraveraman-da, bola. Xuyimga o'ynash, bola. Ha, unda keyingi mod, bola. Keyingi modga o'tamiz. Ha, bildim nega mana PUBG Mobile modi nega o'xshamagani. Like bosinglar, obuna bosinglar. Mana shunga 50 ta obuna yig'ilsa, короче, men uni qilaman. Va bizlarning oxirgi modlarimiz bu bilan ikkalasini qo'shib yuboramiz. Menga похуй. Menga вообще похуй. Deyishadi ekan. Ya, eshak mingan. Bu eshakni po'qini bolasimi? Ye. Yangi sezonga nimalar qo'yilgan, a, bolalar? Deysizlar? Ye, PUBG ham o'ynaymiz, bolalar biz. Shundan keyin akkauntimni qaytarib olaman, bolalar. Instagram kanalimga qo'yganman. Instagram kanalimga qo'yganman, bolalar. Like bilan подписка. Bosinglar. Bosinglar. Bosinglarmi? Unda sizlar eng zo'risiz, bolalar. Mani kanalimga, Instagram kanalimga bilan YouTube kanalimga obuna bilan подписка ni bosib qo'yinglar. Men sizlarga qaytaraman albatta. Bolalar, tezroq. Mani YouTube kanalim bor deb yozib qo'yinglar, lekin Instagram bilaman, ha? YouTube'ga yo'q, kommentariyaga, bolalar, hech bo'lmaganda. Eshak mindi, tezroq min. Uy, bola kirdi. Bola kirdi. Videoni to'xtatishim kerak edi. Ha, qaranglar. Ha, uni ko'rasizlar. Nima bor ekan? Buni bor ekan, qaranglar. Voy, bola zo'r, ha? Ye, nima deyapti? Balki modlar tekshiramiz. Mod qo'shib Bugatti, Bugatti bilaman. Swarovski emas. Birinchi Swarovski emasini qilamizmi? Bugattini bolalar. Lekin mayli, Swarovski emasini qilamiz birinchi. Mana, bolalar. Voy, zo'r-ku. Buni kreativga o'tib anaqa qilaman-da. Hozir mana shu yerdan kreativ qilib bo'laydi. Bola, sizlar ko'rmash kerak. Sizlar ko'rmash kerak. Kreativ qilyapman-ku. Kreativ deyapti. Bir bala deyapsiz. Mana ketdik. Voy, mana ko'rasizlarmi? Suv ham ketmayapti. Mana bu ajoyib mod. Man kommentga tashlab qo'yaman, bu modlarni nomini tashlab qo'yaman, bolalar. Layklarni bosinglar. Вот kreativga o'taylik. Şey. Zo'r modda, bolalar. Zo'r modda. Nima bo'lyapti? Yurakli qilib qo'yibman-u. A, чё-то не то. Bugattini qilamiz endi. Ikkalasi ham bir xil, bolalar. Aytdimki bir xil deb. Lekin yomon yuradi. Bolalar, qaranglar, tezligini qaranglar. Uy, бля, man uchib ketyapman-u. Osmon sari uchaman bu dunyoga. Бля. Shtrafga tushdimi? Baliq. Qaranglar, suv tagida yuraveramiz, bolalar, bizga po'xo'y. Mana sirli joy, bolalar. Ko'rdinglar, eshigi ochiq, ko'rishlarmi? Ye, bolalar. Ana keyingi modga ketdi, bolalar. Zaybal bo'ldi bu. Endi biz keyingi modni ko'ramiz, bolalar. Keyingi mod qanaqa bo'ladi ekan? Nima deymiz? Nima deymiz? Bu modlar musorka endi kerak emas. Короче, hop, короче, bu yerdan yana qanaqa mod bor? Degan modlar bor. Короче, bo'lmaydi, bunaqa modlar bo'lmaydi. Ya, bu tuyani po'qimi? Tuyani chichib qo'ygan po'q ekan. Voy, бля. Ha, bola, layklar, подпискani bosib qo'yinglar. Negadir men zerikib ketdim. Bola deb qo'ysamda, basharani ko'rsataymi bo'lardim, ko'rsatgim kelmayapti. Opala, Rashton birga tog'am 1 gramm urib yuborsa пиздец. Блядь! Ana rejaroq bor. Mana. Bolalar, men sizlarga uyimni ko'rsatmoqchiman. Uyim yaxshimi, yomonmi? Aytib beringlar. Aytib beringlar, yaxshimi, yomonmi degan soat necha bo'ldi? 21:18 o'tdi. Soat 1da stream qilyapman desam qanday emaslar. Tushunmayman. Bola, bunga Bugatti anaqa o'rnalgan, o'rnalgan, bola. Mana, короче, mani uyim bo'ldi. To'g'risini aytsam, buni men qurmadim. Men buni chetdan qurdim, bola. Lekin normal. Yashil po'q yo'qolay. Deb. Bola qaysi to'pi uyda dedi. Men hozirgina qochib keldim. Va, Bugattimni mashina. Lekin men Bugattini. Ha, xuyim. Va, jalab shamolda uchyapmiz. Bola, like bilan obuna bosinglar. Agar men like bilan obuna bosmaysizlar, uyimni yo'qotib qo'ymay. Poxo'jasiga desam o'lmayman-da, lekin. Lekin mashina tiqilar lekin. Mana eshitgan bitta mashina qo'yib qo'yamiz, bo'ldi. Normal, normal. Ha, что-то красавчик turibdi. Mana, bola, zo'r turibdi. Chotta. Chotta. Zo'r turibdi-ya, bola. Yo, menga po'xo'y. Yashil po'q tushib qolibdi. Mayli, buni ko'mib tashlaymiz. Baraka, baraka. Hech bo'lar ekan. Ye, bacham, nima deyapsan? Nima deyapsan? Nima deyapsan? Ikkalasi ko'ringlar, bir xil ikkalasi. Mana orqasi ham shunaqa buni ko'rasizlar, mana ko'ringlar. Ko'ringlar, mana ustiga sakrab o'tib ketaman, ko'ringlar. Beni baloni qo'yilgan, beni bolalar. Bola, sizlar bilan xayrlashaman, bola. Xo'p, bolalar, короче, video yoqqan bo'lsa, like va obunani bosinglar va sizlar bilan men xayrlashaman. Sizlar bilan har doimgidek Abbosbek.